Qo'shni, qo'shni. Ey, keling. Qo'shni, 1 metrlik ketmonni olib nima qilyapsiz? Ha, yangi imorat qilganman, shu tomiga loy bosishim kerak. Tuproqni qattig'ini to'ktiryapsiz, ketmonni o'tmasini olib. Shuncha bolani yig'ib oldingizmi hasharga? Ha, nima qilay endi bu Ha, ishda? qo'shni, zo'r yangilik bor. O'zbekistonda zo'r yangilik. Qishda issiq, yozda salqin bo'ladi. Yuring, men sizga ko'rsataman. Qani bir ko'r. Mana qo'shni aytgan yangiligi. Mana bunday somon loyni ustidan ham qilsa bo'ladigandan bo'ladi. Somon loyingiz yorilib titilyotibdimi? Shuni ustidan penobetonni bitta quyadigan bo'lsangiz, qurt, qumursqa, sichqon, kalamushni umuman unutib yuboradi. Undan tashqari qishda issiqqina, yozda salqin bo'ladi. Penobeton degani shu bo'lar ekan. Bir kunda 150-200 kvadrat joyda akalarimiz quyib qo'yar ekan. Xizmatlari O'zbekiston bo'ylab vodiyga 5 sm qalinlikdan 7 sm qalinlikka bo'ladigan bo'lsa, 45 ming so'mdan bo'lar ekan. 10 sm qalinligini 55 ming so'mdan qilib berar ekan. Sizdan talab qilinadigan narsa uyingizda, ya'ni tomiga, to'sin ustiga vassa tashalgan bo'lsa bo'ldi. Qolgan mahsulotni izospan materialni yozib, penobetonni quyib berish. Hamma yo'q ichida 45 ming so'mdan 55 ming so'mgacha vodiyga, Toshkent vohaga kelishiladi. Kimga qiziq bo'ladigan.